Bir necha kun oldin Qarshi tumanida fuqaro o'z ayolini o'ldirdi degan xabar tarqalgan edi. Bundan tashqari er ayolini elektron arra bilan o'ldirgan degan gap-so'zlarni ham eshitdik. Muxbirimiz manzilga bordi va vaziyatni o'rganishga harakat qildi. G'olib Amirov, navbat sizga. Qarshi tumani Taraqqiyot mahallasida istiqomat qiluvchi 1982-yil va 1986-yilda tug'ilgan er va xotinning 6 oy davomida oilaviy kelishmovchiliklari ayolning o'limi bilan yakunlandi. Mahalla faollarining ma'lum qilishicha ayol rashk qurboni bo'lgan. Xullas kelam telefon o'rlanganimiz, har xil yigitlar bilan gaplash degan gapni chiqarganda bu xonaga sabab shu bo'lgan. Bularni yangi kelishmovchiligiga. Ishchimiz bo'yicha qaynotasi bizga telefon qildi. Shu kelinglar, men uyimga kelibdi bu deb. Man, keyin inspektor nozuri birgalikda ikkalamiz bordik. Shu uyga kirsak, yangi nima deydi, u qilgan ishni yangi nima deydi. Bu qilibdi-da, bittadan militsiyaxonaga qochib ketdi. Onasi, otasi aytibdi, "Men shunda ish qildim" debdi. Biza kirdik, u yangi Eshmurodova bir burchakka yangi nima deydi, yotgan holatda, yotgan ekan chappa bo'lib. Qandaydir yelkasidan shu yangi nima deydi, benzopillamalan yangi kesgan ekan-da. Ma'lum bo'lishicha marhuma manzilda joylashgan 34-chi maktabda xorijiy til fanidan dars bergan, 2011-yildan buyon shu maktabda ishlagan. Maktab mas'ullarining aytishicha, o'sha kuni ayol maktabda bo'lgan, taxminan 12:00 lar atrofida. Unga turmush o'rtog'i qo'ng'iroq qilgandan so'ng u maktab hududidan chiqib ketgan. 25-chi sana kuni ertalab 8:00 dan 1:00 gacha navbatchi edim. Navbatchilik paytim hech begona kishi kirgani yo'q. 5 soat darsdan chiqib, hamkasibimiz chiqib ketdi-da. Keyin turmush o'rtog'i bu yoqqa kirgani yo'q. Keyin abitdan keyingisi meni darslari bor deb qaradi bizga keladi dedi. Keyin esa shunday holat. Mahalla mas'ullari bu oilani yarashtirish uchun ko'p harakat qilgan, sababi ularning 3 nafar farzandi bor. Biroq turli gumonda bo'lgan er ayoli bilan yarashishni xohlamagan. O'sha oxirgi marta suhbat qilganimizda ham u o'ylan saqlab qolishga, ballarning taqdiri bilan qiziqishini tushuntirdi. Ammo turmush o'rtog'i, qaynota qaynonlari bunga qarshilik qilishdi. Kelinchak o'zi o'tgan yildan beri shu 5 oy 6dan beri o'z xonadonida yashab kelib, shu maktabimizda ta'lim tarbiya beradi. Hozirda er gumonlanuvchi sifatida ehtiyot chorasi uchun qamoqqa olingan, holat yuzasidan esa hozirda viloyat prokuraturasi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilayotgani ma'lum bo'ldi. Yakuniy tafsilotlar yuzasidan Markaziy studiya mavzuga yana qaytadi. G'olib Amirov, Jamol Nazarov, Markaziy studiya.